Bir sahroyi ayolning o'g'ilchasi sho'x ekan. Undan zarar ko'rmagan biror kuni yo'q ekan. Qozondagi taomin tepib qochib ketarkan, meshidagi suvini sepib qochib ketarkan. Qarg'ar ekan onasi qilolmasdan epini, qirqib qochganida kir yoyadigan ipini. Hoy, hoy, ipimni qirqmagil, qalbingga ilm to'lgur, hoy, meshimni teshmagil, Ka'baga imom bo'lgur, hayvon dumin kesmagil, beozor bo'l, to'g'ri yur, g'arib yo'lin to'smagil, Ka'baga imom bo'lgur. Demas ekan juvanmarg, haromi, maraz, o'lgur, bitta ekan qarg'ishi, Ka'baga imom bo'lgur. Niyat ketdi, vaqt ketdi. Misli yel yo shabada shu ayolning shu o'g'li imom bo'ldi Ka'baga. Ne shohu sultonlar orqasidan turib g'oz, unga iqtido qilib o'qir edilar namoz. Bolangizni so'kmangiz. Duo qiling bolani. It, eshak deb so'kishga hayo qiling bolani. Rasululloh dedilar, yuzlaridan yog'ib nur, bolalar bu jannatning gulu rayhonlaridir. To'g'ri, ba'zi gulu rayhonlar ham kuydirar, sho'xligi ortib ketsa joningizdan to'ydirar. Bobom derdi, bolani so'kish asli emas ep. Jahlingiz chiqsa ayting, nodon yoki xumpar deb. Boy bo'lgur, ko'paygur deng, aslo demang o'l la'nat. Shuni bilib qo'yingki, so'kinish ham bir san'at. Ixlos bilan qilingan har niyating ushalar. Har gapga ko'kda omin deb turar farishtalar. It desangiz it bo'lib, o'zingizni qopadi. Eshakdan eshak, har kim o'z tilidan topadi. Farzandingiz bilan el faxrlanib yashasin. It eshak fe'llaridan Parvardigor asrasin. Olim, shoir, hunarmand, polvon bo'lsin bolalar. Yurtga kerakli halol inson bo'lsin bolalar. Bolangizni so'ksangiz, poshsho bo'lgur deb so'king. Olim bo'lgur, Xizrga oshno bo'lgur deb so'king. Tildan chiqqan har so'zda ma'rifat ziyo bo'lsin. Hatto so'kishingiz ham yaxshi bir duo bo'lsin.